Kuzatuvchilar, mana uchinchi blogimizni ham olish kuni keldi, lekin hali qurigani yo'q aqqo'l. Mana, yaqinroq oling, operator, yaqinroq. Mana, qurimagan, yaxshi qurimagan. Lekin olamiz, tavakkal. Va ichim ziq bo'lib ketdi. Ichim ziq bo'lib ketdi. Ichim ziq bo'ldi mana. Oling. Video ko'p katta bo'lib Sistema qolmadimi? Video ko'p katta bo'lib ketmasligi uchun ishga chiqaman, tavakkal. Tavakkal. Xotin bachalaga ehtiyot bo'l, navoda yiqilsam. Sizlarga qarab tur. Bismillahirrohmanirrohim. Mana. Mana, qurimaganni o'ziga chiqaman. Men 82 kilo, 83 kilo desa ham bo'ladi. Mana. Mana shu ustiga qurib boraveramiz. Yiqilguncha. Nechta ko'tarsa. Oy. Tanga ham ijtimoiy yo'q, o'tla o'tla ko'tarib turibdi deb o'ylama hali. Unaqa bir ikkita unaqa negativlar ham bor-da. Tagiga ko'rinmas blog bu deb yozayotganlar.